Assalomu alaykum hamqishloqliklar. Yakasutdan kelishdi. Yo'l bo'yida sabzlar bor, mana kelaverasizlar arzon narxlarda. Amakimiz mana otdi ekan, va sekin amakimizni oldiga boramiz. Amaki, assalomu alaykum. Assalom, sog'ligingiz. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Sabzlar qalay? Tarvuzlar zo'r. Juda ham shirin chiqyapti. Mana свежий, mana поле dan olib chiqib beryapti. Mana shu yerdan dalada yetgan, mana bir kilo sotib o'tiribdi. Narxlari ham juda kelishgan. 2,5 ming arzon. Yaxshi. Shunday bu hamyonbop narxlar Ha, ekanda. uchinchi o'tib ham beryapti. Ha, Kuniga yetkazishyapti bundan akamlar. ha, yaxshi. Ha, Davron akamga rahmat mana. Yana yetavering har yili. Bo'ldi, bo'ldi. Amaki, yo'llar bexatar bo'lsin, charchamanglar. Mana keldik. Masalan, o'zimiz ham qolyapti sabzlar. Amakilar mana. Amakilarni xirmoniga baraka, Alloh barakasini bersin. Sotaversin, sotaversin, tugamasin.